Xüsusən Özbekistan Respublikası İçki İşlər Vazirinin farmayış icrasını təminləş maqsadı da tuman, şəhər, içki işlər, orqanları, hukubuzarlıklar profilaktikası bölünmələrinin vayagi etməgənlər masalaları boyca inspektor psixologlar və xatın-qızlar masalaları boyca inspektorlarının kəsbi, bölüm və konikmalarını aşırış maqsadı da cari ilin 4-cü noyabr günüdən 10-cü noyabr günüge qadar Cənubi Operativ Komandanligi təsarrufu gəkiruçu qarbi qısım uqu bazası bir haftalik uqu yığınları təşkil etildi. Uqu yığınıge cəlb etilgən xodimlar o'zlarining kasbiy, jangovar, jismoniy va axloqiy psixologik tayyorgarligini oshirishdi. O'quv yig'ini davomida belgilangan barcha mashg'ulotlar va tadbirlarni yuqori saviyada o'tkazish uchun zarur shart-sharoitlar yaratildi. O'quv mashg'ulotlari ma'ruza materiallari, ko'rgazmali slaydlar, metodik materiallar hamda boshqa zarur hujjatlar asosida o'tkazildi. O'quv dasturlari uchun tahliliy materiallarni tayyorlash hamda amaliyotda muntazam kuzatiladigan muammoli holatlar bo'yicha tegishli topshiriq va kazuslar ishlab chiqishga alohida e'tibor qaratildi. O'quv jarayoni yangi innovatsion pedagogik texnologiyalar hamda o'qitishning zamonaviy shakl va metodlardan foydalangan holda tashkil etilishi ta'minlandi. O'quv yig'inlari samarali tashkil etish maqsadida hududiy davlat boshqaruvi va huquq-tartibot organlari, davlat va nodavlat tashkilotlarining rahbarlari va boy amaliy tajribaga ega xodimlar, yetakchi ta'lim muassasalarining professor-o'qituvchilari, shuningdek hududiy ichki ishlar organlarining tegishli sohaviy xizmatlari xodimlari jalb etildi.